Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Agar turmush qursak, ofisimiz Dubayda, asosiy yashash joyimiz Rasul Xaymada bo'ladi. U yerda hijobda yuraman, bilding? Yevropaga chiqqanimizda, Toshkentga kelganimda yoki Moskvadagi ofisiga borganimda qanaqa kiyinish o'z ixtiyorim. Rasul Xayma degani nima degani? So'radi Taslima. O'gay opasi Boyadan beri Rasul Xayma deb ruscha talaffuz etmoqda edi. Shahar Dubaydan 200 chaqirim narida. Agar oddiy yigitlardan sovuch kelsa tegma Taslima. To'yim bo'lsin, seni ham tortaman. Zo'r kuyov topaman. Taslimaning ko'zlari yarq etib ochilib, bir qarich nari surildi. Hech qachon, dedi gapi bo'g'ziga tiqilib. Rostini aytaymi? Mendan yosh, go'zal Yoqimtoy, aynan ularga yoqadigan iboli ekansan. Maktabni bitirganingdan amirlikka, menikiga mehmonga borsang kafolat beraman. Kamida millioner yigitlar qo'lingni so'raydi. Iltimos opa, bu haqda gaplashmaylik. Qo'rquvdan eti o'shdi Taslimaning. Kel, senga bir yosh kelinchakni qaynonasi bilan qaynopasi qanday qilib Dubayga sotishganini so'zlab beraman. Hoynahoy O'sha dahshatli voqeani eshitgan ko'rinasan. Emirat desam ranging o'chyapti. Shu bilan Dubayga kelin bo'lishlik mavzusidan qutulaman degan umidda Taslima hikoyaga xayr-xohlik bildirdi. Nahotki o'z qaynonasi bilan qaynopasi kelinchakni Dubaydagi qo'shmachilarga sotib yuborgan bo'lsa deb muhashshoning tili tagiga bilib-bilmay cho'q tashladi. Haqiqatdan odamning hech ishongisi kelmaydi-da. Bo'lgan voqea deb o'gay opa yostiqni qo'ltig'iga qistirib yon boshlab oldi. Lekin kimdan eshitganman yo o'z ko'zim bilan ko'rganmanmi so'rama. Uzumini ye bog'i bilan ishing bo'lmasin deyishadi-ku. U piq etib kuldi. Buning tagida sir borga o'xshayaptimi? Ha, nimanidir yashiryapsiz. Nim qorong'ida Taslimaning ko'zlari yiltirab ketdi. Bu judayam qiziq hikoya. Biroz uyatli joyi ham bor. O'gay opa gap qanday ta'sir qilishini kutib sinovchan boqdi. Sinfimizdagi qizlar aytishdiki, qo'shmachi qotillar har xil ayollarni, qizlarni aldab borib qamab qo'yishar ekan, dedi Taslima shosha-pisha. Keyin, nima keyin? Erkaklarga sotishar ekan. Oppoq tongdek pok qizning tili zo'rg'a aylandi. Bunaqa gaplarni kim eshitmagan? Gaplaring eskilashlushlar. Bilsang kerak, oyim ham Dubayda 2 yil ishladi. Lekin u yoqqa ketayotgan ayollarning hammasi ham o'sha sinfdoshlaring aytgan ahvolga tushib qolishgani yo'q. Xudoga shukr, oyim to'g'ri yurdi. Ishni ham qaynsinglisi, ya'ni ammam orqali topgan. Tag'in sinfdoshlaringga oyimning Dubayga borganini aytib qo'yma. Ular ikki dunyoda ham to'g'ri tushunmaydilar. Chunki Taslima indamadi. Chunki cho'zib takrorladi muhashsho savol ohangida. Yomon xotin deb o'ylashadi. Javob berdi Taslima indamagina. Yomon xotin deb o'ylasa kimga yomon? Sen bilan menga. Shunday mintaqada yashayapmizki, odamlarning aksariyati og'zi bilan yuradi. Mishmishlar yosh qizlarning emas, katta-katta oilalarning ham taqdirini hal qilib yuboradi. Shunday Shundim, shunday qilib voqeani eshit. Pastkashlar ko'p ekani, lekin hamma ham yomon emasligini tushunib qolasan. Taslima o'gay opasi bilan tanishgan o'sha kecha dahshatli bir hikoya eshitdi. Qaynonasi bilan qaynopasi Dubayga sotib yuborgan kelinga necha kunlar ichi achishib yurdi. Sodda kelinning Dubayda ko'rgan kunlari haqida o'ylab, ko'ziga uyqu kelmagan Bosinqirab uyg'onib ketgan damlari ham ko'p bo'ldi. Nahotki inson ekanini unutgan, pul unadigan joyda barcha tubanliklarga rozi ayollar bor deb o'z-o'zidan ming martalab so'radi. Ba'zan ishongisi kelmasdi. Bu kimningdir qop-qora xayollaridan to'qilgan jirkanch afsona emasmikin? Axir Taslimaning qo'llaridan, hattoki barmoq uchlaridan Hali hech bir yigit ishq ma'nosida tutmagan, erkak nafasi tegmagan,
Shuning uchun shar'iy kuyov xobgohiga kirish, ertasiga yorining ko'zlariga tik qarash ham uyat. O'ylasa uyatdan ko'zlari yumilib ketadigan bir ajib hol edi. O'gay opa hikoyasidagi kelinchak esa ming bor orzular ostonasida xuddi taslimadek ibo pardasiga o'ralgan zaif va himoyasiz ahvolda edi. Boshiga balo bo'lgan, ta'rifga qalam ojiz darajada go'zal, jozibador edi. Taslimaning yuragi urushdan to'xtab, shurpeshona kelin haqidagi hikoyani nafas olmay tinglay boshladi. Aniq emas, Samarqandda bo'lganmi, Buxorodami, bilmayman deb so'zini boshladi Muhasho. Ismi ham aniq esimda yo'q. Yo Asal yoki Asila edi shekilli. Kel, Asalka deb qo'ya qolaylik. Xullas, Asalka oilada 4 qizdan 3-uchinchisi edi. Onasi hech qayerda ishlamas, ikki tuman naridagi tog' etagidagi chekka qishloqdan bir vaqtlar kelin bo'lib tushgandi. Ota-onasi sevishganmi? Ularning boshida turgan insonlar qarindoshchilik uzilib ketmasin deganmi? Menga qorong'u. Bilganim shuki, Asalka 17 yoshga to'lib, bo'y yetib, kuyovga uzatilish vaqti kelganda bu oila parokandalikka yuz tutgandi. Ota-onasi bir zamonlar bir-birini ko'rib turmush qurishga ahdlashganiga nima sabab bo'lganini tushunishni istamayman, singiljon. Shuning uchun aytyapman-da. Sevgimi, qarindoshchilikmi, pulmi, nima u oila qurishga sabab bo'lib, keyin ahamiyatini yo'qotadigan, oilani parokanda qiladigan. Avvalgi davrlarda ham kuyovning topish tutishiga qiziqishgan. Hozir undan 10 chandon ortiq. Qizimiz qiynalmay yashasin deyishadi-da bechora kattalar. Biroq bu borada omad hamisha ham chopavermaydi. Maktabni bitirib, harbiy xizmatdan qaytib, ishga sho'ng'ib ketgan yigitlarning toparmon tutarmonini ajratish oson emas. 1-2 so'm topib, ko'chada taltayib yurganlar ertaga asl qiyofasini ko'rsatsa, dodingni kimga aytasan? Hikoyamga pulni aralashtirib yuborganimga sabab gapiryapman, u jahlim chiqib ketyapti. Chunki Asalkani avvalo o'z ota-onasi sotgan. Dubayga yoki birorta qo'shmachiga emas, boy xonadonga, tayyor cho'rilikka. Hamma fojia ham shunda taslima. Qizimni hurmat qilmasa, nevaramni hurmat qiladi. Bir kun kelib, qizim ham o'sha xonadondan baribir o'rnini topadi. Sulton suyagini xo'rlamaydi-ku deyishadi. Ko'rinishimdan boylikka 3 qizga o'xshasam-da, shunday o'ylaydiganlarga hech qachon 5 ketmaganman, singiljonim. Yaxshi yashamoqchimisan? Boy kuyov kerakmi? Harakatingni qil. Top, lekin hurmat, sevgi, qiziqish bo'lmagan g'irt notanish yigitga turmushga chiqishga balo bormi? Asalkaning ikki opasini 20-25 yoshlarida qandaydir bechorahol oilalar kelin qilishgan. Otasi ichib yuradigan, onasi xardam xayol, gapirgan gapining tayini yo'q, uy joyi xarob. Qaysi yigit orzu qilardi bunday joyga, bunday odamlarga kuyov bo'lishni? Biroq qizgina bir ko'rgandanoq odamning og'zi ochilib qoladigan darajada chiroyli edi. Uy yumushlarini qotirib qo'yardi. Qo'l oyog'i chaqqon edi bechoraning. O'sha shaharda Asalkalar oilasidan butunlay farq qiladigan bir oila bor edi. Puldorlikda nom qozongan xonadon ekanligiga qaramay, ularga havas qiladiganlar ko'p emasdi. Kenjatoy, erkatoy, arzanda o'g'il allaqachon o'ziga ma'shuqa topib olgan, o'sha bilan ancha vaqtdan buyon birga yashar, ba'zan haftalab ota uyiga qadam bosmasdi. Ma'shuqa ham ko'ngil ko'chalarida ko'p sayr qilib, eridan ajrashgan, ofatajon juvon edi. Yigitni ishqparastlik yo'lidan hech kim qaytara olmadi. Gap ko'chaga chiqdi. Eh, boy xonadonning o'g'li nobob bo'ldi-ya. Hali ota-onasini ko'p kuydiradi deb mahalla ko'y gapira boshladi. Bola bo'lsa sho'x bo'lsin, sho'x bo'lmasa yo'q bo'lsin deb o'g'lini erkalatgan, qilmishlariga ko'z yumgan boy xotinni ham nihoyat tashvish chulg'adi. Ish jiddiyga o'xshaydi. Bu turishda kelin tushirib orzu havas ko'rmayman shekilli, dedi u. Katta qizi Toshkentda yashar,
chet el bilan aloqasi bo'lgan, qandaydir firmada ishlar, ushlagan joyini uzib oladigan darajada o'tkir, shaddod, ishbilarmon edi.